Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Bukhari namlı kitabının tövendeki babıda mundaqtaydı. Mümin adam özün yaxşı əməlləriniki özü sezmigen haletdə behude bop ketişdən ensiriş lazım dedi. Mesela bir adam özünki yaxşı ibadetlerden yoki özün yaxşı haletlerden mağrurlanuş bu adamdaki əməlini beka qilishga sebep bo'ladigan bir tuyg'ulardan. Başqa bir qism olimlar bir yaxshi amalni qilgan vaqtida adam o'zining yaxshi amali orqali mag'rurlanmasdan yoki o'z nafsidan bir xil hayron qolmasdan o'zidan balki o'zini ayt tuvan ayt kamtar tutish lozim. Bir gunohkorni ko'rgan vaqtda uni mazoq qilish, uni masxir qilmasdan men bu mushta bo'lib qolsam qanday bo'ladi balkim va yoki bu masalan keyingi mezgillarda o'ng'ishilib yoki yaxshi bo'lib men balkim buning o'rnida bo'lib qolishim mumkin deb bunda o'zidan ayt tuvan kamtar holatda tutib tuvanchilik bilan xudoga bir bandichilik qilish kerak, qulluq bildirish kerak deb qaragan. Hamda İbrahim Taymiy degan olim shunday deydi. Bu ayni vaqtdagi ayt mashhur olimlarniki biri. Bu kishi musha Hajjajniki turmusda o'lib ketgan ekan. Shu vaqtida hamda Hajjaj İbrahim'in Naxai degan büyük shu vaqtdagi olimni izlab odam avatganda turmush o'lash uchun. Bu avatga elchisi ismdosh o'xshash bo'lg'achqa bu kishining ismi İbrahim, İbrahim'in Naxaining ismi İbrahim bo'lg'achqa bilmay bu İbrahim Taymiyni turmush solgan ekan. Shundan boshqalar bu sen emas, sen xato tutib qolding. Özünü degan ma'lum qilgan desa, yo'q, mening sababimdan yaxshi bir musulmonning tutilishini xohlamayman. Men o'zimni buni oqlashni xohlamayman deb sabr qilib, o'zining kimligini bildirmay turmida o'lib ketgan odam ekanda. Demak, shu xil taqvo. Bu odam o'zi ishonchlilik deb sifatlangan. Bu odam deydi hamda men davomliq mushu so'zim bilan so'zimni o'zimniki qilgan ishimga bir silishtirib baqsam bir yolg'onchi bo'lib qolishdan ensirab qo'rqib ketaman deb shunaq deganda. Bu nima degan gap deganda, qilgan qilqim bilan so'zim mos kelmaslikdan yoki o'zimning degan so'zimga qilgan ishim o'xshamaydigan holatda bo'lib qolsam, men bir yolg'onchi bo'lib qolaman deb bundan qo'rqyotdi-da bu odam bu yerda. Ham bu boshqalarga nasihat xarakterlik deyilayotgan gap uning ustiga. Allah Kur'an-ı Kerim'de özeni kılmaydıgan işini demiş ki deysizler, başkalarına deysizler. Bu iniq nayet iğir günah emes mi degen. Muş arkalık bu adam özüne bu yerde inkar kılıvatıdı. Çünkü insan özünki bir kısım bolmağır emelleri arkalık ötmüştü kıygan yaxşı emellerdeki savabıdın mahrum kılga evallah boludu. Şuna bu adam takvalıqdan bu ensizlikni ifadelatıdı. İbn Abi Muleyke degan olim shunday deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sahobalardan 30 sahobalar bilan uchrashgan. Ularning hammasi o'z nafsida bir nifoqlik bo'lib qolishdan ensiraydi dedi. Bizda bir nifoqlik bormi deb bir xil ensirab turadi dedi. Hatto ulardan hech bir odam Cibrilning iymoni va menda yoki men Mikoildek iymonim bor deb bunday tavakkulchilikni qilmaydi, bunday so'zni demaydi. Dedi. Çünkü bular Cibril, Mikail qatorliq farishtalar Allohning fazli bilan ma'sum insonlar, ma'sum mahluqlar. Yani ularning gunoh qilish tuyg'usi xiyolidim yo'q, niyatidim yo'q bir farishtalar ular. İnsonga qat'iy o'xshamaydi. Ham bu yerda Imom Buxoriy bu orqali hamda bir qism murjiilar mu'minniki va gunohkorniki iymoni o'pmi o'xshash deb qaragan. Ham bularga raddiya beryapti. Hargiz mu'minning iymoni o'xshash bo'lmaydi degan uchurnoma yana bermoqchi. Hamda Hasandan zikr qilingan bir so'zda Hasan al-Basri rahmatullohi alayhi bu odam shunday degan ekan, bu hikmatli so'z, mana diqqat qilaylik. Allohdan faqat mu'min odamni qo'rqidi. Allohdan xotirjam yaşaydigan adam fakat münafık adam deb shunaq degan. Bu yerdagi hamda muhim nuqta mu'min adam o'ziniki qilgan yaxshiligidan, o'ziniki iymonidan, qilgan go'zal amallardan hargiz mag'rurlanish, ta'ajjublanish qat'iy bo'lmaydi.
Bu çokum bu insandaki yaxşı emellerini bika kılaytıdı, bihude olap gidiyordu. Bundaqla men yaxşı işlarni qildimgo, men taqvogo, men zahidgo, yoki men olimgo degandek tuyg'u niyat kep qilish orqali bu odam Allohning ushtumti tutishlaridan, azoblardan bu ensirmay, qo'rqmay, xotirjam yurishga bo'lmaydi. Demak, inson ikki narsa orasida yashasa, haqiqiy bu odam o'zining iymonini saqlab qoladi inshaalloh. Biri umid, biri qo'rqinch orasida yashash kerak. Ziyoda qo'rqib ketsimi, umid yo'qolib ketsa bo'lmaydi. Endi bak umidvor bo'lib ketib, qo'rqinchidan amin xotirjam yurib qolsa, bo'lmaydi. Yaxshi amallarni, yaxshi ishlarni qilgan vaqtida bu odam cho'qim o'zining nifoqdan ensirish kerak. Munofiq bo'lib ketamanmi, tavza qilib ketamanmi, bu amallarim yaramay qolarmi degandek tuyg'uda bo'lish kerakda. Hamda navoda insonchilik gunoh qilib qolgan vaqtida faqat qo'rqib o'zini yo'qotib deb o'zini tashlab deb bo'lishing bo'ladi demay, bu yerda hamda bir xil umidni paydo qilish kerak, umidni. Hem shundaqla munofiqlik amallarda yoki gunoh holatlarda davomli izchil bo'lishdan tavbasiz, tavba qilmay, davomli gunoh biti, davomli yoki nifoq amallarni qilish orqali izchillikni saqlab kelsa, bu nihoyat ensirash tegishlik. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: "Estaizu billah." Ular o'zing qilgan xatoliklarni izchil davomlashtirmaydigan kishilardirki, bilgan altida, bilib turib deydi. Yani demek bu yerda bir yomon ishlarni qilib salsa inson, uni ham izchil davomlashtirmagan bo'lsa, ham istig'for aytgan bo'lsa, ham Allohdan qo'rqib Allohni zikr qilgan bo'lsa, degan mazmun bor bu oyatning beshidaysizlar. Demek bu oyatdan chiqadigan hukm nima degan vaqtida gunohni izchil uzmay davomlashtirish bu eng xatarlik avval demakchi. Hamda Buxoriy Hazretleri 48. bu hadisi shunday deydi: bizga Muhammad ibn Ar'ara degan zot hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishiniki ismi Abu Abdullah Muhammad ibn Ar'ara ibn Bernat nomi bilan mashhur. Bu kishi Basrda o'tgan zot. 213-yili o'lib ketgan, 75 yosh vaqtida. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhiniki ustozlaridan, hatto İmam Abu Davudmi, İmam Muslimmi bu kishidan hadis rivoyat qilgan. Bu kishi deydi, bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Shu'ba ibn Hajjaj boshda o'tdi tarixi. Shu'ba hamda Zubayddan hadis rivoyat qilyapti. Zubaydning ismi bo'lsa Zubayd ibn Haris ibn Abdul Karim nomi bilan mashhur. Bu shu arablarning ichidagi bu shu Hamadan qabilasidan bo'ldi bu odam. Bu odam o'zi Kufada yashagan. Kufada bir qism tabiinlarda o'qigan. Bu adamniki shogirdlaridan mesela mashhurlardan Süleyman ibn A'mash degan, Süleyman ibn Mihran al-A'mash degan olim bu odamning shogirdlari bo'ldi. Unutmas nurg'un tabiinlar. Yani bu adamni ayni vaqtdagi nihoyatda donliq, taqvo, zohid, xudogo'y manda Rabbani olimlarning biri. Bu kishi 122-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi deydi, men Abu Vail'dan murjiilar kim deb so'rgan edim deydi. Abu Vail'niki ismi hamda Shaqiq ibn Salamat al-Asadi degan nom bilan mashhur. O'zi tabiin, payg'ambarimizning zamonida yashagan, lekin Rasulullohning ko'rish sharifiga erishamagan bu odam. Bu kishiniki deyishcha, payg'ambarimiz payg'ambar bo'lgan vaqtida men shu 10 yoshlarda edim. Shu vaqtda men uyamniki, shu dadamning, ota-onamniki to'gisini vaqtim deb sifatlagan ekan. Undaqda jahiliyatda yashagan sahoba bo'lolmaganda, bu kishi hamda lekin keyingi davrda Umar ibn Xattob, Osmon, Ali, Abdullah ibn Mas'ud, Ammar qatorliq buyuk sahobalarni o'qigan, shulardan hadis rivoyat qilgan. Bu odamning nihoyat nurg'un shogirdlari bor, o'ziga ayni vaqtida ishonchlik, taqvo, solih deb sifatlanib. Bo'libmi Abdullah ibn Mas'udningki eng yaqin, eng hamdus yaqin odamlarningki biri ekan. Chunki Abdullah ibn Mas'ud bu odamni bak maqtaydi ekanda. Bu odam 82-yil o'lib ketgan. Undaqda bu Abu Vail deydi hamda menga Abdullah deb so'zlab bergan edi deb. Bu Abdullah ustozi Abdullah ibn Mas'ud. Bu hammamizga tonish
bo'lgan sahoba. Haqiqatan payg'ambar alayhisolatu vasallam mundaq degan edi deydi Abdullah ibn Mas'ud. Musulmonni tillash fosiqlikdir, musulmonni o'ldirish o kufrlikdir degan dedi payg'ambarimiz. Bu yerda tillash degan kelima shu musulmonda mayli shuningda bor ayib bo'lsin, mayli yo'q ayib bo'lsin, buni shu sifatlab tillashni bu yerda sebab degan lug'atni oladi. Hamda nemishqa Abdullah ibn Mas'uddan bu murjialar kim deb savol so'rsa, nemishqa bu savolga uda javob bermay, bu hadis orqali javob berib, bir mavhum qoldirib qo'ydi degan vaqtda bundaq bir avval bor. İslam tarixidagi murjialar firqasi ular musulmonni tillashni fosiq deb qaramaydi. Hatto o'ldirishni kufr deb, hatto gunoh qilganlarni fosiq deb qaramaydi. Iymonli bo'lsa bo'ldi shu yetidi. Gunoh qilsa uningga ta'sir bo'lmaydi deb qaragan. Shuning uchun bu odam murjialarniki ozg'un bir firq ekanligini bildirish orqali payg'ambarimizning hadisi bilan bevosita javob beryapti. Bular buni fosiq deb o'ylamaydi, amaliyot payg'ambarimiz fosiq degan emasmi deb bu orqali keskin aniq javob beryapti. Endi yana bir masala bu yerda payg'ambarimiz musulmonni o'ldirish kufrlikdir dedi. Bu kufr degan dindan chiqaradigan kufrmi? Yo'q, unda emas. Bu aqidadagi kufrlik emas. Asli musulmon degan musulmonni o'ldirmaydi. Musulmon degan asli shartlik, haqliq asosida kofirni o'ldirdi. Shunga bu yerda bu qilmishni musulmonni o'ldirish qilmishini bir kufrni o'ldiradigan bir kufri qilmishga o'xshatyapti-da. Hem yana birisi hamda tilgandan bu nayet bekrak ig'ir, qattiq bir ekanligini ifodalash uchun shu buni kufr deb bunda ig'ir labzni ishlatgan. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi yuqorqi bob bilan munosabati va 49 numurliq bu hadisda mundaq dedi. Bizga Qutayba ibn Sa'id hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining tarjimasi o'tdi. Bizga Ismoil ibn Ja'far hadis so'zlab bergan edi deydi Qutayba. Bu kishining tarjimasi o'tdi. Bu kishi hamda Humayddan hadis rivoyat qiladi. Humayd undaqda kim o degan vaqtda Humayd ibn Abi Humayd ismi bilan mashhur bu odam. Humayd Tavil uzun yoki egiz Humayd nomi bilan mashhur. Bu kishi ayni vaqtdagi ko'p hadis rivoyat qilgan tabiinlarniki biri. Hijriyanki 142 yoki 43larda o'lib ketganligi xotirlanib qolgan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik degan baholarni bergan. Shuna yetarli bu kishining hadisini qabul qilishga. Endi bu odam dedi, menga Ubadat ibn Samit hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zot Hijriyaning 34-yil o'lib ketgan Ansarlarniki Xazraj qabilasidan bo'lgan kishi bo'lib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan birga umuman butun urushlarga qatnashgan, ikki Aqaba baytiga qatnashgan. Demak, hayoti Rasululloh bilan birga siyosiy hayotda birga bo'lgan. Undan keyingi xalifalar davridimi shu Misr, Sham, Qatarliq, Falastin, Qatarliq o'rinlarda urushlarga qatnashgan. Hatto shu Falastinning Ramlida hozirgi shu Isroiliya kontrolligidagi o'rin shu yerda o'lib ketganda bu odam. Sahobalarning ichida nayt hofiz odam bu kishi. Shunga shu masjidning oq tarafidagi supa ahli deymiz. Shu yerda turib, shu ahli supiga Qur'on o'rgatdi. Undaqsa tunji bu Qur'on o'rgatgan o'qituvchilarda maktab ochgan. Ham bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning zamonida amal tutgan. Chunki o'sha bir qism sadaqat ishlarga mas'ul qilganda, undaqda bu odam moliya xizmatini qilgan bo'ladi-da. Bu kishi nima shu Shamga avatilganda xalifalar davrida, Umarning davrida shu Shamliqlarga Qur'on o'qitish uchun avatgan bu odam ayni vaqtida. Undaqda bu odam shu Sham zaminidagi bugungi kunga qadar islomning tarqalishi, ilmning tarqalishida tunji tuhbkor deyishga bo'ldi. Bu kishining ham ilmiy xizmatlardan 181 dona hadis rivoyat qilingan. Imom Buxoriy buningda 2 hadisni rivoyat qilgan. Birisi shu. Haqiqatan payg'ambar alayhisolatu vassalam Qadr kechasi chiqqan dedi. Jamoatning oldiga huzurga chiqqanda shu oraliqda musulmonlardan ikki odam gap talashib, ovozlarini ko'tarishib, bir-biri bilan janjallashgan turgan dedi. Payg'ambarimiz shunday dediki, chunki bu ikki odam hamda Qadr kechasi bugun shu degan bo'lsa, biz yo'q falon kuni deb masala talashib qilgan ekanda avvaldan qaraganda. Payg'ambarimiz shunday debdi,
Men sizlarga Kadir kechasini xabarini beray deb chiqqan edim. Palani bilan pustani bu yerda gap talashib, janjallashib, jidallashkin turibdi. Shuning bilan bu ma'lumot ko'tarilib ketdi. Agar unda bo'lmagan bo'lsa, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Qadr kechasini falan kuni yoki Ramazonning pustani kuni bo'ladi deb bermoqchi ekanda. Balkim buningda sizlar uchun yaxshilik bordi debdi payg'ambarimiz. Chunki bu orqali hamda ko'p ibodatlarga noil bo'ladi inson. Bugun bo'lib qolishi mumkin, at bo'lib qolishi mumkin degandek oxirgi 10 kunning hammasini yak taq kunlarini ibodatda xilma-xil o'xshamagan ravishda ham tirishadigan gap. Rasulullohning maqsad qilgani shu bo'lsa kerak. Hamda shu Qadr kechasini Ramazonning 27, 29, 25-kunlari izdanglar deganka. Hamda İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bu hadisni bu yerga keltirishdan maqsad nima degan vaqtida inson bilib bilmay o'zining bir qism yomon qilmishlar tufaylidan mushundaq yaxshi fursatlar, go'zal ishlar yo'qolib ketadi. Yoki amil bekor olib ketadi demakchi. Chunki Qadr kechasini Rasululloh xabar bermoqchi ekan. Ikki sahobaning jidallashidan men ummat hozir qadar bilimsiz buni bilinmay qoldi. Bunun yaxshilik bordir Rasululloh degandek. So'nglashqa mu'min bilib bilmay o'zining yaxshi qilmishlarining yoki go'zal ishlarning barbod bo'lib yo'qolib ketishiningki oldini olish uchun ensirash kerak o'ziniki oldidan o'zidan demakchi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.